Ko'z chiroyiga kelganda suv, hamma suv burjlar kirib ketadi. Chunki suv bu hissiyot degani. Ko'zlar hissiyot orqali boshqariladi. Bu saraton chiroyli ko'zlarga ega odatda deyapman. Tak, sehrli orzu ko'zlarni aytyapman. Saraton, keyin chayon, keyin baliqlar. Bu unsurlarga kelganda eng chiroyli ko'zlar unsurlarini oladigan bo'lsak, birinchi o'rinda suv unsuriga tegishli burjlar: saraton, chayon va baliq. Sizni oyingiz, oymomangiz agar suv unsurida bo'lsa, agar sizni oyingiz chayonda, agar sizni oyingiz baliqda, agar sizni oyingiz qisqichbaqada bo'lsa va shu oy, eshitinglar, shu oy birinchi uyda bo'lsa, tushunarli, siz chiroyli, go'zal, sehrli ko'zlarga egasiz. Oy birinchi uyda ham bo'lishi mumkin, har qanday joylashuvda, lekin suv bilan kelsa, ko'zlaringiz dahshat. Agar sizni Uraningiz, agar sizni Neptuningiz, agar sizni Venerangiz birinchi uyda bo'lsa, voh, qanaqa go'zal ko'zlar, qizlar, qanaqa go'zal ko'zlar, ohu ko'zlar. Va shum masalan, Marilyn Monroe'ning ko'zlarini bilasizlar, qanaqa chiroyli, ehtirosli. Uni Neptuni birinchi uyda. Va shular suvda bo'lsa, ya'ni suv joylashuvlar bo'lsa, uras. Oyingiz ham, Venerangiz ham, Neptuningiz ham, Uraningiz ham suvda bo'lsa, siz eng chiroyli go'zallik ko'zlarga ega bo'lasiz. Agar sizni manda bor. Agar sizni oymomingiz dalvda bo'lsa, chiroyli ko'zlarga ega bo'ladi inson va mana bu chiziq ascendent deyiladi. Bu ham dalvda bo'lsa, manda tarozida, dalvda emas. Xullas, bu dalvda bo'lsa va oyingiz dalvda bo'lsa, siz go'zal ko'zlarga, imенно sehrli ko'zlarga, go'zal emas, sehrli o'sha ko'zlarga qaragiz kelaveradi. Shunaqa ma'noda aytyapman bu joylashuvlar. Anatomik joylashuvlarni boshladik. Xaritanglarni olib titkelanglar. Kimda qanaqa joylashuvlar bor, kommentariyada izohda tashlab ketinglar. Tushunarli, oymo'ma dalda bo'lsa va ascendent dalda bo'lsa, inson sehrli orzu tipdagi ko'zlarga kirib ketadi. Agar shu joylashuvlar bo'lsa. Agar mana shu oymo'ma dalda yana birinchi uyda bo'lsa, go'zal. 8-uyda quyosh bo'lsa, quyosh yoki oy bo'lsa, va bular suvda bo'lsa, tushundinglarmi? Zo'r chizdimmi? 8-uyda quyosh bilan oy suv burjlarida bo'lsa, ko'zlaringiz dahshat bo'ladi. Bu вообще magnit deyiladi. Keyin birinchi uyda Pluton bo'lsa, chayonda, menda bor. Birinchi uyda Pluton chayonda. 8-uy egasi chayon, bu yerda transformatsiya ketadi. Sizga inson shunaqa chuqur qaraydiki, xuddi sizni taniganda, bu yerda ham o'lim, qayta tirilish ham. 8-uyda insonning quyoshi, oyi bo'lsa va 8-uy chayonda bo'lsa, va 8-uyda Venera ham bo'lsa-chi, chayonda yoki har qanday suv joylashuvlarida, shu insonni men qatadar ko'rganman. Xuddi shu narsa Pluton, birinchi uyda Pluton bo'lsa. Menga hamma aytadi. Men sizni qatdadir ko'rganman, men sizni qanaqadir taniyman, men sizni qanaqadir, siz menga juda ham tanishsiz, xuddi men yaqin insondek deyveradi. Agar sizni birinchi uyda Pluton chayonda bo'lsa, shunaqa hissiyot berasizlar insonlarga, qizlar. Umuman tanimasanglar ham. Va o'sha insonlarning ko'zlari ham transformatsiya qiladi, qaraysizlar. Men o'zimni maqtamoqchi emasman, fakt aytyapman. Keyin mana bu ko'tariluvchi ham chayonda bo'lsa, menda tarozida, mana shu ham chayonda bo'lsa, ko'tariluvchi ascendent chayonda bo'lsa, sizni ko'zlaringiz go'zal, sehrli, sirli. Kalit so'zi bitta: sehrli va sirli va jalb qiluvchi. Liz, qanaqa qilib esdan chiqarish mumkin? Lilitlar, mana bu. Lilitlar bu xullas mifologiya bo'yicha Lilit bu Adamni birinchi xotini bo'lgan, u quvilgan jannatdan.
Ha. Yevadan birinchi oldin xotin bo'lgan Lilit. Shaddod ayol degani Lilit. Agar Lilit ila birinchi uyda bo'lsa, meniki 6-da, kimmi Lilitni birinchi uyda bo'lsa, ko'zinglar vah deydi-yu gruzillar. Shunaqa go'zal bo'ladi. Oxirgisi qizlar har xil ko'zlarning har xil turlari bor. Men именно sehrli ko'zlar haqida gapiryapman. Va oxirgisi bu 12-uy. 12-uy bu baliq uyi. Bu yerda suv boshqaradi hamma narsani. Mana shu 12-uyda 3 tadan ko'p sayyora bo'lsa. Ayniqsa suv sayyorasi bo'lsa, ayniqsa baliqda bo'lsa, u tamom. Bu juda ham sehrli ko'zlar. Men Billie Eilish ko'zlari bor-ku, ana. Billie Eilishda Neptun birinchi uyda, Billie Eilishda oyi dalvda, Billie Eilish o'zi baliq va hokazo. Tushunarli. Bugungi temamizda shu. Hozir matan qilaman, tahlil qilib, o'zingizlarni qaranglar, kommentariyada yozinglar, xaritangizni tiklanglar, boshqa insonlar bilan taqqoslashtiringlar. Ko'zlarning boshqa turlarini boshqa darsda o'tamiz. Bugun sehrli ko'zlar haqida gaplashdik. Mana bizning oy popumimiz ascendenti baliqda, Lilitda birinchi uyda. Men bu vashi sehrgar degani, bu aytdim Lilit kimligini. Billie Eilish ko'zlarini qaranglar endi. Rostdan ham chiroyli ko'zlar. Misol tariqasida keltiraman. Oyi ham dalvda. Ashvarya Ray ko'zlari chiroyli, sehrli. Agar qaraydigan bo'lsangiz tog' xaritasini, birinchi uyda Pluton, juda ham kuchli joylashuv va Neptun. O'zi chayon va suv joylashuvlari rosa ko'p. Mana bu yerda qisqichbaqa suv joylashuvlari, mana bu yerda baliq. Suv joylashuvlari ko'p. Birinchi uyda Uran bilan Neptun emas, Uran bilan Pluton. Misol tariqasida beraman. Ashvarya Ray ko'zlari sehrli. Marilyn Monroening ko'zlari hamma bilamiz, juda ham sehrli, jozibali, o'ziga tortadigan ko'zlari. Marilyn Monroening astrologiyasiga qaraydigan bo'lsak, unda birinchi uyda Lilit, birinchi uyda Neptun, oyi dalvda va ko'p suv joylashuvlari bor. Ko'rasizlarmi? 1, 2, 3, 4, 5 ta suv joylashuvlari bor. Marilyn Monroe. Turkan Saray ko'zlari juda ham chiroyli, sehrli deyshadi. Turkan Sarayi astrologiyasiga qaraymiz, afsuski vaqti noma'lum, qachon tug'ilganligi, lekin o'zi qisqichbaqada juda ham kuchli joylashuvlar bor. Va oyi dalvda. Agar soatlarini bilganimizda zo'r bo'lardi. Masalan, soat ertalab 11 da tug'ilganda 10:30 deylik. 10 da deylik. To'g'ri keladimi bilmayman. Bermayapti. Xullas, uyini bilmaymiz qizlar, lekin qisqichbaqada steliumi bor. 4 ta joylashuv va oyi dalvda.